Hammaga salom do'stlar. Bugun biz FIFA o'ynaymiz. Bu o'rtog'imning akkaunti. Hamma salom bolalar, man Rassom Zuhurdan. Bugun Zubayr o'rtog'im akkauntimni kuchaytirib beraman dedi. Endi necha ish qilib berar ekan ko'ramiz. Davay bolalar. Birinchi vs o'ynaymiz. Hamma ko'rasizlar, bekorga obuna va like bosib qo'yinglar, iltimos. 100 tagacha chiqishimiz kerak. O'rtog'im blogerlik qilyapti. Davay. Akkauntini ko'rsatinglar. Endi barcha hech narsa qilmaysizlar. Mana akkaunti. Men bu anaqa video uchun barcha qo'ydim. Bu video uchun barchachilarga keyingi safar ertaga yana bitta stream qilishi ham mumkin. O'shaning uchun hammanglar kuzatinglar. Hozir biz erta ko'ramiz. Evet. Mana akkaunt bor ekan. Mani akkauntim kuchliroq, ozgina kuchli bo'lganiga har doim anu obishi baland odamlar tushadi. Buni ham hisobga olganda ja bunaqa yaxshi, yaxshida o'ynashimiz. Anu maqsadim bor, mana shu 2026-yilgacha sostavimni 114 qilish niyatim bor. Yaxshi, Zuhriddin. Bizda bitta gol bo'lishi mumkin. Xavfli vaziyat. Ну, Zubayr o'zini sostavi bor. Barsa Madrid. Yozib qo'yinglar Barsa Madrid deb. Ertaga akkauntimni Zuhriga ertaga akkauntimni ko'rsataman sizlarga. Mana shu kanalda stream bo'ladi. O'zim akkauntimni bajaraman. O'zim akkauntimni nechiligini ko'ra olasizlar. Bolalar, Zubayr o'zini YouTube kanali nomi nima edi? Man YouTube kanalim yo'q, qilganman, o'chib ketgan. Unda 1000 ta, 2000 ta obunachi bo'lgan. O'shaning uchun bu akkauntimizni qo'llab-quvvatlab turinglar, iltimos. Obuna va like bo'lib qo'yinglar. Bolalar, buni Zubayrga agar telefonni bersa, men anaqa ochib bermoqchiman akkaunt. O'sha men o'zim ko'pincha video olib video qo'yaman-da. O'shani hisob uchun menda unaqa obunachi zo'r emas. Zo'r emas bolalar. Bolalar. Mana Zuhriddin o'rtog'im gapirayotgan bu mana shu akkaunti, buni akkaunti 111 ili buni YouTube kanali. Men ertaga stream biz ikkalamiz mana shu YouTube kanalida stream qilamiz. Hamma ko'rsin, iltimos, like va obuna bosib qo'yinglar. Bolalar stream qila olmasa, video qo'yamiz. O'shani ko'rib faqat obuna, like bosib bumix tashlaylar. Like, podpisat, podpisat. Adashib ketdim uzr. Like, spasiska. Obunaga bosh kalla qo'yinglar. Davay bolalar, sizlarga ishonamiz. Bolalar, ertaga men o'zim akkauntimda o'ynayman. Mana Zuhriddin ham hali ham yonimda bor. Ertaga mana shu kanalda, YouTube kanalida olamiz video. Faqat buni akkaunti yoki bu akkaunt yoki u akkauntda ertaga soat 4:30da stream boshlaymiz bolalar. Hamma ko'rsin. 4:30dan 5 gacha yarim soat o'ynaymiz bolalar. Hamma stream ko'rsin. Obuna va like bo'lib qo'yinglar. Iltimos bolalar, bizani ham akkaunt kuchaytirib qo'yinglar. Yoki ertaga mana shu 111 obushli akkauntda o'ynaymiz. Yoki meni akkauntimda 114li akkaunt o'ynaymiz. Bolalar, yana bilmadim 114mi, sir bo'lsin bu. 112 bo'lishi mumkin. Bolalar, shuncha qilayotganim mehnatimizni ana musorga tashlab yubormanglar faqat. O'sha men aytganimdek like-ga musht qo'yasizlar, podpisatga kalla qo'yasizlar. Iltimos bolalar, qilgan mehnatlarimizni qilinglar. Mayli, sizlar uchun mana bitta barcha, mana sizlar uchun. Mana bitta real bolalar, realchilar bilan barchachilar qalay. Mana akalar. Sizlarga mayli. Давай bolalar, sizlarga ishonaman, подписаться, layk bosib qo'yinglar. Ertaga juma kuni yoki payshanba kuni sizlar uchun bir zum, mana. Sizlar uchun juma kuni, payshanba kuni ham video qilamiz. Stream yoki video qilamiz. Agar anaqa mozaikamiz ko'p bo'lsa, payshanba yoki juma kuni Husanov olamiz mana bu yerda. Va'da bera olmayman, lekin olishimiz mumkin bolalar. Chunki biz harakat qilamiz, mana bolalar. O'zimizga harakat qilamiz mana bolalar. Mana bu yerda Husanov olamiz bolalar. Mana. Bola shuncha qilamiz mehnat. Kuniga men o'ynayman 1 soat, 2 soat, 1,5 soat o'ynayman. Shu qilganimizdan ham mehnati ko'ryapman, bir tiyin bo'libdi bola. O'shanga o'sha gapim podpisatga kalla, laykka musht. Davay bola. Ну, Zubayr agar Zubayr telefon chiqsa, o'zim videoga olib qo'yaman, chunki Zubayr akkauntni ochib olganimizdan keyin o'sha nomlarni qo'yib, o'sha nicknamelarni qo'yib olib sizlarga yozib qo'yaman kommentga, bitta videoni komment, balki hammasini kommentga yozib chiqishim mumkin. Agar ismini Zubaysila qo'ysangiz, Zubaysila qo'yib yozamiz. Shunaqa qilib bola, ну, normalniy bo'ladi. Давай bolalar, sizlar uchun поддержка qilamiz. Mana bizda 151 bor. Juma kungacha ko'p qilamiz. Mana extra time ham agar ertaga streamda, xudo xolasa, ertaga yoki indinga stream 4:30da boshlaymiz. Ertaga streamni stream yoki video olamiz. 4:30da boshlaymiz bolalar. Hamma obuna va layk bossin. Давай bolalar, sizlar uchun videoni shu paytda tugatamiz. Uzr bolalar. Ertaga 4:30da video yoki stream qo'yamiz. Hamma tomosha qilsin. Shu bilan videomiz yakuniga yetdi. Obuna va layk bosib qo'yinglar. Давай.